O'sha ketayotgan Cobalt 10.700 ga sotilibdi. 2024 36 ming yurgan ekan. 01 partiya ekan, Toshkentniki ekan, gazi yo'q ekan. 10.700 ga sotilibdi. 2024 toza ekan, gazi yo'q, benzinda. Afarmileniga 10.700 ga sotilibdi. Mana bugun bozor ja zo'r bo'lmadi. Men ko'rganim bitta o'sha Cobalt sotildi. Odamlar bor, lekin savdo bo'lmayapti mana. Chus mashina bozori. Hozir. ...2019 yil 3-pozitsiya Gentra so'raganlarga top tozasidan mana. Yurgan pravega 142 ming. Qo'lni shumka qilingan ekan. Tomgacha bo'lgan ekan shumka, elegant plus ekan. Mana 2019 yil 3-pozitsiya elegant plus Gentra 2019 yil. 9200 kami bor ekan. Bemalol telefon qilib savdo qilaverasizlar. Hozir nomerlarini olib beraman sotuvchini. 99 022 50 86. Telefon qilaverasizlar, bemalol savdosi bor. Любой dokument bo'ladi. Keyingisi 2020-yil 2-pozitsiya top toza Cobalt mana. To'rtta baloni yangi qo'yilgan ekan, hali bir zapravka gaz ham yoqmabdilar bu yangi balonda mana. Baloni yangi ekan mana, salonlari ham yaxshi, akkuratni ingan ekan. 142 ming, 141 mingni probeg ekan. Top toza ekan kraskasi, metan gazlari bilan. 90 tali metan gazlari bilan. Cobalt so'raganlarga mana 2020. Semra 2020 141 ming yurgan top toza kraskasi, 90 tali metan gazi bor, 4 ta yangi balonlari bor. 9200 ekan buni ham. Ozgina kami bor ekan. 99 022 50 86. Hani qiziqqanlar telefon qilib bemalol savdolashaverasizlar. Keyingisi mana arzonchiroq Cobaltdan so'raganlarga 2016-yil 3-pozitsiya. Mana 3-pozitsiyani minganlar biladi. Rollari tushib chiqadi, sidenalar tepa past bo'ladi. ABS konditsionerlari bor edi mana. Mana shu holatda mana. Endi uzib video qilyapman, lekin ko'payib ketmasin nimasi deb. Mana 2016-yil bu ham metani bor ekan, 90 tali. Probegi 434 ming yurgan ekan. Motorda yangi noldan qilingan ekan. Umuman rasxoti yo'q ekan. Puli 7200 dan tushib beraman deb aytishyapti. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. 99 022 50 86. Bitta odamdan ekanda. Ana.
Mana yangi Cobalt minaman deb yangisidan so'raganlarga 2024 ming 50 ming probeg mana 50 ming yurgan ekan. 24 4-chi pozitsiya avtomat mana. Yangi motorlari ham yangi turibdi mana. Hech qayta bo'shanmagan, hech qaytaga fulush tegmagan mana. Salonlari ham top toza, akkuratni mana, yangi. Mana. Ha, 55 ming probeg ekan. 55 ming ekan mana probegi. Tayyor ekan mana gazlarigacha. Mana. Nech pulga berib yuboramiz buni? 11,5 ming tushib beramiz. 11,5 ming kam bor ekan. Nomerni qo'yamizmi? 93'lü 93li 764 264 61 80. 61 84 ga mana telefon qilib bemalol hijolati yo'q, savdolashib, ustalaringga olib borib ko'rsatib tekshirib olaverasizlar. Mana Chus avtomashina bozori mana. Mana. O'rtoqlar, mana Chus bozori. Har hafta seshanba kuni bo'ladi mana Chusda bozor. Mana.